sanatkar ukamiz tashrif buyurishgan. To'g'risini aytsam, bu ukamizni ismini men bilmayman. Lekin har kuni Instagramda kuzatib boraman. Juda chiroyli qo'shiqlar qiladi. Albatta, ancha yoshlar ko'ylidan joy olyapti. Hozir otini so'ragani o'zim xijolat bo'ldim. Ukamizga lekin muxlisman. Ukamizdan bitta chiroyli qo'shiq eshitamiz. Marhamat, albatta. Hurmatli ukamizni davramiz markaziga taklif qilamiz. O'zlarini dil izhorlarini qo'shiqlari bilan isbotlab berishadi. Ancha taqibchilari bor ukamizni. Omadingizni bersin. Marhamat. To'g'risi ukamiz yo'lda ko'rib taklif qoldi. Kabola baxtlayman, baxtli bo'ling. Qo'llaringizcha so'ragan qo'shiqlaringizni aytib beramiz. Do'stim havolanib ketma o'zingdan. Zo'rlarini boshini yetgan dunyo bu. Hatto shohlarni ham olib taxtidan ajal yo'rgat san dunyo bu. Kimnidir yayratib yuram bog'da, kimnidir kuydirib hasrat dog'ida, kimnidir o'ldirib farzand dog'ida, barini ustidan kulgan dunyo bu. Do'stlaring aylansa tulki bo'lga, xiyonat qilganda ayollar yoriga, boqarkan bir kuni dushman do'stiga, barini ustidan kulgan dunyo bu. Yoshligimda yosh edim, salg'or edim, ayolimda tengsiz edim, zo'r edim. Boshimga ishganida voy dedim, oh onajon, onajonim, jonim, onajon. Boshimga ish tushganida voy dedim, oh onajon, onajonim, jonim, onajon. Hayot boshqa, hayol boshqa bo'lar ekan, sal qoqilsang ko'zingga qum to'lar ekan. Ojizliging o'shanda bilinar ekan, oh onajon, onajonim, jonim, onajon. Ojizliging o'shanda bilinar ekan, oh onajon, onajonim, jonim, onajon. Shim olib qo'ygandi bir jiyanona, kecha kunduz bo'ldim unga parvona. Qadringizni bilmadim man ona, oh onajon, onajonim, jonim, onajon. Qadringizga yetmadim man ona, oh onajon, onajonim, jonim, onajon. Sabab ro'zimning bor oldim, ey mehr bog'ida gul termaganlar. Baxtimni boy berib bugun boy bo'ldim, ey malikam bahol deb qiz bermaganlar. Sabab ro'zimning bor oldim, ey mehr bog'ida gul termaganlar. Baxtimni boy berib bugun boy bo'ldim, mani kam bog'ol deb qizdirmagan. Ey o'shanda savobga yaramagansiz, holini kechar deb o'ylamagansiz. O'zingizni ko'ngliga qaramagansiz, mani kam bog'ol deb qiz bermaganlar. Qizingizni ko'ngliga qaramagansiz, ey mani kam bog'ol deb qiz bermaganlar. Bilmam sizga gulmi yoki kul kerak, siz sho'xdan kechdingiz nima kul kerak. Mana endi so'rang qancha pul kerak, mana kam bo'l deb qiz bermaganlar. Mana endi so'rang qancha pul kerak, ey mana kam bo'l deb qiz bermaganlar.